Bunlar ibodat mavzuları. İnsan kılıyetken ibadetliğe pul talep kılıçlığı nacayiz. Hüd düşünsün geri imametli, Kur'an okutuş, fikhini örgütüş, caiz mesleğişken. Keyinçelik İslam kengeydi, cemiyetlerde adamların işleri kopeydi ve ulamalar adamlarda ihlas kemeydi deyişken. İhlas kemeyip gitti. Halis kilip imametlik kıladigen, halis kilip Kur'an okutadigen adamlar kemeyip gitti. Bunun sebepleri ko. Bitti sebeplerden, yara dünya misallerinden bittesi. İmam beçereniyen, karı, muallimni hem, ailesi var, biznesi var, özüge yaraşı tırıkçılığı var. Bunu kılamaya kaldı. Etraftan ki hiç keçe ballarına ders veredi. Üyüge bargende hatuna yeterdi, katten kere yapsaydı. Kanı non de, göğüş deydi. Farzantaki kim karaydı deydi. Netice ne oldu? Talim oksadı. Talim oksagarligi uchun xalqni ichida hamma ilim bilan shug'ullana olmaydi. Eskidan bu bor mantiqiy gap. Odamlar hozir hamma qozi, hamma muftiyu. Qaysi guruhga kiring, yo fatvo aytayotgan bo'ladi, yo kimnidir hukmini o'qiyotgan bo'ladi. Qozi muftiy bo'lib ketgan hamma. U naqa emas o'zi, mantiqan qarasa hamma qozi bo'la olmaydi. Hamma qori bo'la olmaydi. Hamma olim bo'lishi mumkin emas, imkoniyati yo'q narsa. Olim o'sha jamiyatni ilm masalalariga javobgar farzi kifoyani ado qiladigan odam. Lekin shu jamiyatda qassoblikni olim o'z zimmasiga yuklanmaydi. Qassob o'zini qassobligini qilish kerak, jamiyatga go'sht kerak, go'sht suv berish kerak. Tibbiyot doktor kerak. Hamma ishni imom qila olmaydi, imom doktorlik qila olmaydi, imom imomatlik boshqa narsa. Kasbi bo'lsa qiladi-yu, lekin unga ulgura olmaydi. İkkalasi katta fan. Shunaqa bo'lgandan keyin mana shu soha oqsagan. Keyinchalik mutaaxir zamonlarida mutaqaddim ulamolar deganda mazhab ulamolari tushuniladi. O'zi 4 ta mazhab ulamolari ulardan keyingi 2 ta 3 ta avlod tushuniladi. Keyinchalik odamlarning ichida o'sha ta'limga bo'lgan, odamlarning ibodatiga aloqador masalalarda oqsoqlik yuzaga keldi. Millatning ichida farzi kifoyani ado qila olmay qolishdi. Nima bo'ldi ki? Ulamolar yig'ilishib zamonaga ko'ra fatvo aytishdi. Tatagayyarul fatvo bitagayyuril azmina degan qoida bor. Zamonlar o'zgarishi bilan, vaqtlar o'tishi bilan, makonlar o'zgarishi bilan fatvolar o'zgaradi. Tabiiy bu. Ulamolar fatvoni o'zgartirishdi. Nima deyshdi? Endi shu bechora olimmi İlmiga muhtojmizmi? Ha? Bir qorini Qur'on ta'limiga muhtojmizmi? Xalq endi buni Qur'oniga xalaqit qiladigan boshqa ishlarni ko'tarsin. Uyni qurib beraylik. Oylik tayin qilib qo'yaylik. Bu o'qitayotgan Qur'oniga emas, buni vaqtiga. Qur'on ibodat, tamam, savobini olsin. Lekin vaqtini biz o'g'irlayapmizmi? Shu vaqtiga pul beraylik. Joiz deyishdi bu fatvoni qaror qildirish.